O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 15 noyabrdagi sport ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish orqali Olimpiya va Paralimpiya sport turlari bo'yicha sportchilar zaxirasini shakllantirish sifatini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Samarqandda 1 iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlangan ko'plab tadbirlar o'tkazildi va shular qatorida delfin suzish havzasida ham bolalar o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Musobaqada 13 yoshdan 15 yoshgacha, 12 yoshdan kichiklar va 10 yoshdan kichik bolalar suzishning solo, duet, gruppa, kombi va highlight turlari bo'yicha bellashishdi. Sportivni gruppalarga qabul qilish saralashi bo'lib o'tmoqda. Ertangi kunlarda aniqlashtiriladi. Qaysi gruppa sportivni gruppaga, qaysi o'g'il-qizlar normativ bajarishdi, qaysi o'g'il-qizlar normativ bajarishmadi. Musobaqa davom etarkan, biz ancha yillardan beri bu sport turi bilan shug'ullanib kelayotgan yoshlarni savolga tutdik. Мы выходили в республику и получали награждение. Спасибо моему тренеру за то, что он меня научил плавать. Bundan tashqari suzish sport turi bilan shug'ullanib, ko'p marotaba O'zbekiston chempioni va Osiyo chempionatiga chiqib kelgan yoshlarni ham uchratdik. O'zbekiston chempioni bo'lganman va butun Osiyo bo'yicha Osiyoga chiqib kelganmiz va o'sha yerda O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, o'rinlarni egallab kelganmiz. Bu musobaqadan keyin bizlarga o'qishga kirish bo'yicha imtiyoz berildi. Musobaqa qizg'in ruhda davom etdi. Ishtirokchilarning ota-onalari ularni qo'llab-quvvatlash uchun mehmonlik qilishdi. Bellashuv yakunida yuqori natijalarni ko'rsatgan ishtirokchilar saralab olindi va diplomlar tarqatildi.